Mana yangi Exitimiz to'g'ri, 9 uzunligi elektr bo'ladi, to'rtta ведущий, ichida motor, 100gacha 5 sekundda chiqadi, 20 diskalarda. Oldi ikki рычажный, orqa много, besh рычажный. Mana orqasidan ko'rsak bo'ladi, chiroyli ishlangan. Knopkasi qayerda deb o'ylaysizlar? Mana bundayda. Bitta bosamiz, bagaji ham katta. Eng qizig'i, сиденья larni tushiradigan joylari ham bor. Mana раскладушка si bor, mana ko'rsanglar bo'ladi. Sabvuferlari ham bor. Juda orqasi juda keng. Orqasidan oladigan bo'lsak, климат-контроль zonalari, подсветка салона, sabvufer, akustikalari bor. Даже mana bu orqa сиденье orqaga va yotadigan положение ga ham keladi. Oldiga keladigan bo'lsak, NFC karta qo'yadigan joyi bor. Mana перфорированный joylari bor. Pasti plastik bo'ladi, bu yoq material bo'ladi. Rulini ko'rsak bo'ladi, ayniqsa taxta joylari juda zo'r ishlangan. Kamera tepa oq alkantara, газовый panorama, обдув, обогрев lari bor. Так, barini ko'rsanglar bo'ladi. Bari ham ancha keng, chuqur, беспроводной zaryadkalari bor. Havo beradigan, voy, hid beradigan atirlari ham bor. Bemalol qo'ysanglar bo'ladi. Moshinamizni narxiga keladigan bo'lsak, 28 500 ga berib yuboramiz CMC Motorsda. Mashinamizga keladigan bo'lsak, ikkita motor deganimdek, to'rtta ведущий mashinamiz. Mana yurishlarini ko'rsak bo'ladi. Juda yaxshi yuradi. Разгон lari ham juda yaxshi. Tormozga keladigan bo'lsak, tormozlari ham yaxshi olib beryapti. Yo'ldan o'tamiz hozir. Ближайший полицейский lardan o'tamiz, chuqurlardan o'tyapmiz. Juda yumshoq o'tyapti. Mana ko'radigan bo'lsak, hozir qanaqa o'tishini. Juda yumshoq, mashina yumshoq. Bu narxga chempion beradi, lekin bu chempiondan ancha yumshoq mashina, ancha. Endi tushunadigan odamlar o'zi biladi. Oldi двухрычажка, orqa многорычажка, bu yumshoqlik beradi. Ruli такой необычный ishlangan, juda zo'r ishlangan. Menga juda yoqdi. Разгон larni ham ko'rsak bo'ladi. To'rtta ведущий bo'lgani uchun juda tez разгон i. 5 sekundda 100 ga olib chiqib beradi. Mana shu mana chempionlarni puliga beradi mana shu mashinani. Kelinglar, CMC Motorsdan yaxshi narx beramiz. 28,5 davomida yana kelaversanglar, sunnatiga yana ozgina o'tib beramiz. Unga nima bo'ladi? Полик i bo'ladi, zaryadkasi bo'ladi. Kelaverasizlar, CMC Motorsda kutamiz sizlarni. Mana ko'radigan bo'lsangiz, tabloda lidari ham bor. Mana mashina, odamlarni ko'rsa bo'ladi. 360 kameralari, парктроник lari orqa, oldida, yonlarida ham bor.